Assalomu alaykum. Xudo xolasa bu safargi videomiz boshqacha bo'ladi. Sababi ko'rib turibsizlar, kelayotgan traktorimiz haqida. Bu traktorimizni hech qanaqa zavoddan sotib olinmagan, uy sharoitida 2,5 yil deganda chiroyli qilib yasab bitkazib, shu sharoitga keltirilgan. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Haydashlari gap so'zsiz ishlashi a'lo darajada bahaybatligiga o'ziga yarasha. Foyiz qo'l mehnatida yasalgan. Hattoki mana ko'rasizlar, orqasida piligi aylanma piligi ikki tomonlama. Shuni ham to'qirlik to'qirlik dastgohida qo'lda o'zlari yasashgan. Xullas, bu traktorimizni elektrobronnalarini 100% o'zimiz yiqqanmiz. Bu traktorimizga magnetofon kolonka 903 matigar pultiga tosinovga qilingan. Xullas, nima qulaylik kerak bo'lsa barchasi qilingan. Motori Magnum motor. Xullas, qishloqdan chiqqan talantlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Like taymizlar. Xullas, iloji boricha shunaqa qorada qiziq-qiziq videolar qo'yib turishga harakat qilamiz.